assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan mana shu saytdan pullarimizni chiqarib olishga harakat qilamiz. Xo'p, o'rtalar, video qisqa bo'lishi uchun sizlarga eng kerakli joylarini tushuntirib o'taman. Birinchi navbatda o'rtalar saytdan ro'yxatdan o'tish kerak. Ro'yxatdan o'tishda ham oddiy bitta parol, bitta email bilan oddiy ro'yxatdan o'tib olasizlar. Xo'p, sayt ko'rinishi xuddi shunday bo'ladi o'rtalar. Qaranglar. Mana bu yerda 5 ta bo'lim mavjud. Hozir o'rtalar video qisqa bo'lishi uchun tezda tushuntirib o'taman. Birinchi bo'lim VIP bo'limi. Saytga o'zing mana bu VIP-larni sotib olib o'rtalar saytda pul ishlab borsangiz bo'ladi. Hozirda o'rtalar bizda VIP 1 aktiv, ya'ni biz har kuni 2 dollar 90 sentdan foyda olib turar ekanmiz. VIP 2 ning narxi o'rtalar 30 dollar turadi va bizga har kuni 9 dollar 40 sentdan foyda olib kelib turadi. VIP 3 ning narxi 80 dollar turadi va bizga har kuni 26 dollar foyda olib kelib turar ekan. Qaranglar. Mana bu VIP 1 ning amal qilish muddati 03/12/2024 gacha amal qilar ekan. Opshi prebel 174 dollar bo'lar ekan. Qaranglar. Hozir bizga bitta zadanya bergan, uni qanday bajaramiz? Mana bu yerdagi zadash tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Xo'p, ustiga bir marta bossaylik. Hozirroq kutamiz. Mana o'rtada zadanya chiqdi. Завершить tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Loading o'rtada hozirroq kutamiz, ya'ni bizda zadanya bajarilmoqda. Завершено успешно bo'ldi o'rtada. Mana bu yerdagi завершение tugmasini ustiga bossaylik, bajargan zadanyalar turadi. Mana bu yerda o'rtada 22 soatdan keyin yangi zadanya berishini aytmoqda. Keyingi bo'lim komanda bo'limi. Saytga o'zingizning do'stlaringiz ham taklif qilsa, aytib pul ishlab borsangiz bo'ladi. Maya bo'limi ustiga bosamiz. Endi sizlar bilan saytga pul kiritish, pul chiqarishni ko'rib chiqamiz. Pul kiritish uchun mana bu yerdagi perezaryadga tugmasini ustiga bosasizlar. Bizda 3 ta yo'nalish mavjud: Web 20, Tarixi va Taras 20 USDT. Taras 20 ustiga bosasizlar. Xo'p o'rtalar, biz mana bu adresga pul tashlashimiz kerak. Pul tashlab bo'lganingizdan so'ng saytga qaytib o'rtalar, mana bu yerdagi Papalining shot завершен tugmasini ustiga bosinglar. Xo'p, bosganlaringdan so'ng 3 minut ichida uje pullaringni sayt qabul qiladi. Endi saytdan pul chiqarib olishga kelsak, pul chiqarib olish uchun mana bu yerdagi ATS tugmasini ustiga bosishimiz kerak. Minimal pul chiqarish o'rtalar 2 dollar, bizda hozir o'rtalar 2 dollar 90 sent bor. Yozib olamiz. Adres Vivo degan joyga o'rtalar biz Taras 20 adresimizni kiritishimiz kerak. Men o'rtalar hozir salom qilib bo'lganman, mana joylab bo'ldim. Parol degan joyga ro'yxatdan o'tayotgan paytingizda kiritgan parolingizni bergan o'rtalar kiritib o'tishingiz kerak. Men o'zimda parolimni kiritib bo'ldim, hech qanaqa komissiya olmaydi o'rtalar 2 dollar 90 sent. Shunday o'rtalar bizning hamyonimizga yetib borishi kerak. Mana bu yerdagi podverjet tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Xo'p, o'rtalar, bizning pullarimiz chiqib ketdi. Sayt uzoqi 2 minut 3 minutda bizning pullarimizni 100% to'lab beradi. Soatimiz 22:50 ni ko'rsatmoqda. Kelinglar, pullarimiz kelib tushishi bilan videoni qayta davom ettiraman. Xo'p, o'rtalar, saytdan chiqargan pullarimiz hamyonimizga yetib keldi. Hamyonimizni tekshiramiz. Xo'p, mana birinchisini ustiga bossaylik o'rtalar. 2 dollar 90 sent chiqargan, hech qanaqa komissiyasi hamyonimizga yetib keldi. Sayt o'rtalar hozirda 100% pul to'lab kelmoqda. Saytga o'tib bemalol pul ishlab borishingiz mumkin. Saytga pul kiritish, pul chiqarish, VIP sotib olish, zadanya bajarish hammasi tushunarli bo'lsa, men sizga ssilkasini opsiyona va kommentariyada qoldiraman. Bemalol saytga o'tib pul ishlab borishingiz mumkin.